GSP Plus tizimi rivojlanayotgan mamlakatlarga eksport qilinadigan tovarlarga bojxona tariflarida imtiyozlarni taqdim etadi va u o'z ichiga 6200 turdagi mahsulotlarni qamrab oladi. O'zbekiston ham GSP Plus tizimining to'laqonli a'zosidir. Samarqand viloyatida faoliyat ko'rsatayotgan korxonalar ham ushbu tizim imkoniyatlaridan foydalanib, mahsulotlarini Yevropa bozorlariga eksport qilmoqda. Hozirgi kunda GSP Plus tizimi doirasidan foydalangan holda birgina Samarqand viloyatida 42 ta eksportyor korxonalar tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar Yevropa bozorlariga to'siqlarsiz eksport qilinmoqda. Samarqand viloyatida joylashgan metal mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi korxonasi Yevropa xalqaro standart talablari asosida sinovlardan o'tkazildi va belgilangan tartibda muvofiqlik sertifikatlashtirildi. O'z eksport geografiyasini kengaytirib, Polsha, Vengriya davlatlariga eksport qilmoqda. Texnik jihatdan tartibga solish agentligi korxonalar bilan birgalikda mahsulotlarimizni Yevropa standartiga mos sertifikatsiya qildirib, mana hozir biz nafaqat endi mamlakatlarga, balki Yevropa mamlakatlariga ham hozir biz shartnomamizni qilib, o'z mahsulotlarimizni biz yetkazib berishga bizga imkon berdi. O'tgan yili biz 25 million dollarga eksport qilgan bo'lsak, bu yilga kelib shuni 2 barobarga biz eksport qilishga muvaffaq bo'ldik. Darvoqa Urgut erkin iqtisodiy zonasining Xishraf 2 hududida 43.9 gektar yer maydonida ish boshlagan ushbu korxona metal o'ramalar ishlab chiqarish va qayta ishlashga ixtisoslashgan bo'lib, loyihaning umumiy qiymati 80 million AQSh dollariga teng. To'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya esa 31.5 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Loyihaning birinchi bosqichida 4.9 million AQSh dollari hisobiga o'ramali metaldan turli hajmdagi metal trubalar va profillar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilib, 170 kishining bandligi ta'minlandi. Yirik loyihaning ikkinchi bosqichida o'ramali metaldan turli qalinlikdagi rux va polimer bilan qoplangan tunuka mahsulotlar ishlab chiqarish quvvati ishga tushirildi. Bu yerda ham 120 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. GSP Plus tizimiga o'rnatgandan keyin mana hozir tadbirkorlik subyektlari juda ham yengillashib ketdi. Mana yaqinda biznes forum bo'lganda vengeralik metallurgiya sohasi bo'yicha hamkorimiz kelgan ekanlar, u kishi zavodimizga kelib bir nechta bir shartnomalar qildik. Polshaga ham o'z mahsulotlarimizni yetkazib, endi Vengriya bilan hozir biz hamkorlik qilyapmiz. Korxonada 18.8 million AQSh dollari miqdoridagi investitsiya evaziga po'lat qorishmalaridan turli qalinlik va kenglikdagi o'ramali metal mahsulotlari ishlab chiqarish liniyasining ishga tushirilishi ham yangi ish o'rinlari yaratilishiga hamda yiliga 60 ming tonna ana shunday mahsulotlarni ishlab chiqarishga asos bo'ldi. Muhimi, korxonaning eksport hajmi keskin oshdi.